Aslında bugünkü mavzu bizni her birimizni her günkü sohbetimizde sohbetleşedigen en çankok mavzularımızdan biri hayatımızda barcha lahzalarida bo'lishi eng zarur bir ko'rilgan mavzu faqat og'izda emas amaliy bo'lishligini yaratgan Parvardigor musharraf aylasin. Abdulloh ibn Hisham radhiyallohu anhu aytadilar. Nabi sallallohu alayhi va sallam bilan birga edik. Uzot Umar ibn Hattobning qo'lini tutib turgan edilar. Umar Uzotga: "Ey Allohning rasuli, siz men uchun o'zimdan boshqa hamma narsadan suyuklisiz" dedi. Nabi sallallohu alayhi va sallam: "Yo'q. Jonim qulida bo'lgan zotga qasamki, sen uchun o'zingdan ham suyukli bo'lmagunimcha iymoning komil bo'lmaydi" dedilar. Shunda Umar radhiyallohu anhu: "Endi shunday, Allohga qasamki, siz men uchun o'zimdan ham suyuklisiz" dedilar. Shunda Habibimiz sallallohu alayhi va sallam: "Al-ana ya Umar, endi bo'ldi ey Umar" degan ekanlar. Ha, toyinki Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni barcha narsadan ko'proq yaxshi ko'rmas ekanmiz, haqiqiy mu'min bo'la olmaymiz. Mana shu rivoyatni o'qiganda har doim men Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni qay darajada yaxshi ko'raman deb savol beraman. Azizlar, siz ham bir o'tirib o'ylab, xayolingizdan o'tkazing-chi. Mana shu damda Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni sizning sevgan odamlaringiz ichidagi ro'yxatda nechinchi o'rinda turadilar? Agar shoshmang, birinchi o'rinda deb qo'ymang. Yolg'onchi bo'lib qolasiz. To'g'ri, siz so'zamonsiz, men so'zamonman. Gapiramiz bulbul go'yo. Lekin amaldachi, Rasulullohni haqiqiy yaxshi ko'ra olyapmizmi? Birinchi raqam desak, shunga sadoqat bilan gapira olyapmizmi? Olimron surasini 164. oyatida Alloh taolo shunday marhamat qilgan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. صدق الله العظيم. آل عمران سورası. Allah o'z ichlaridan Allohning oyatlarini o'qib beradigan, ularni shirk va gunohlardan musaffo qiladigan hamda ularga kitob va hikmatni ta'lim beradigan payg'ambarni yuborish bilan mu'minlarga in'om etdi. Ushbu oyatning tafsirida mufassirlar shunday degan ekanlar: Alloh oyatda Rasululloh sallallohu alayhi va sallamni bizga elchi qilib yuborganini in'om, ya'ni ne'mat deb nomladi. Dar haqiqat Uzot sallallohu alayhi va sallam Allohning bizga ato qilgan eng buyuk in'omidirlar. Keling, yana ham buni yaxshiroq anglamoqligimiz, chuqurroq bir ta'ammul qilib ko'raylik-chi. Iso alayhissalomni payg'ambarlik holatlari tugagandan keyin o'tganlariga 500 yildan oshgan ilohiy vahiy yerdan uzilib qolganligi sababli odamlar tug'yonga ketgan bir davrni eslaylik. Zino, o'g'irlik, aroqxo'rlik, birovning haqqiga xiyonat qilish, ribo, boshqa gunohlar sababli dunyoni zulmat qoplab olgan, odam o'ylasa yoqasini ushlab gapiradigan gunohlar avj olgan edi. Yosh qizchalarni tiriklayin ko'mish arablarda odat tusiga aylanib bo'lgan edi. Rimda erkaklar o'z ayolini mato sifatida o'rtog'ining ayoli bilan bir ikki kechaga almashtirib turar edi. Fors o'lkalarining ba'zi hududlarida ona ham farzandga otadan meros sifatida o'tar edi. Bola o'z onasini xohlasa churidek ishlatar, xohlasa sotib yuborar edi. Dunyoning yana bir chekkasida esa ota o'lgach onasi
husnli, chiroyli bo'lsa, o'z onasi bilan zino qilish qonun doirasiga qabul qilingan edi. Xullas, dunyo garchi quyosh yoritib turgan bo'lsa-da zimziyo edi. Mana shunday holatga kelib qolgan dunyoni qutqarish uchun Alloh haq subhanahu va taolo Muhammad alayhi salomni payg'ambar qilib yubordi va u zot 23 yil ichida nafaqat insoniyatni balki butun dunyoni ma'rifat nuriga olib chiqdilar va qiyomatga qadar yetadigan ziyoni qoldirib ketdilar.